Assalomu alaykum qadrdorlar, sizlar bilan men Isfandiyor dehqonman. Bugun mana Paxtaobod tumanida, Andijon viloyati Paxtaobod tumanida Artel magazinidan video qilishni boshlayapti. Xolosa bundan bir 2 oy avval adashmasam video qilamiz degandek YouTube uchun maxsus. Endi hozir ancha endi oktyabr oyida sovuq tushgan munosabati bilan endi yana ham kengroq olib, faqat kelin masalan televizor yo xaladelnik boshqa narsalar emas, endi umumiy olib isitish masalan moslamalari bo'ladi-yu, nagrevator, yana qanday maxsus boshqa kir mashina deymizmi? Mana o'zlar aytib o'tganimizdek, hozir boshlaymiz isitish tizimi, batareyalarimizni xilma-xillaridan tanishtirib o'tamiz. Birinchisidan boshlaydik mana. Birinchisi nechtalik edi bu batareyamiz? 10 tali. Nomi nima ekan buni? Arshia. Arshia maslovni bu yana. Xitoy original. Xitoy original. Qanaqa masalan necha xonani istadi bu? Tespaniya istadi bemalol. Bunisi Emerald. Emerald ha. Xitoy original. Nechta tali qovurg'asi buni? 13 tali. Bu undan kattaroq xonani istarkan demak. Istadi bemalol. Bunisi ham Artel ekan ha? Buning endi Artel bu ham maslevning. Bu 13 tali bu ham? 13 tali. Ustiga biror narsa qo'ysa ham bo'ladi shekilli. Sushilka. Ha, sushilka biror narsa, kiyim-kiyim. Ha. Uy sharoitida chaynay-payna boshqa narsalarimiz bo'ladigan bo'lsa, kiyim-kiyim bilan etsaklar bo'lsa ham kerak mana sushilka qurtkani. Bunisi ham shunaqa ekan-a? 13 tali mana xilma-xil bor ekan, qorasidan, pishdan, seriyasidan. Qancha kafolati? Arteldan buyog'iga 3 yil garantiyasi. Artelam yo'q, 3 yil. Bu 1 yildan garantiya. Masalan, yosh oilalar bo'ladigan bo'lsa, bitta spanel istar ekan mana, shundan olsanglar ham bo'ladi bemalol. To'kis qilib qo'yasizlar, meni gradusini o'lchab qo'yasizlar, bo'ldi mana. To'kdi ekan ham qiladi? Hammasi ekan. Ekan ham ishni. Hammasi rasvodi ham ekan ham ishni ekan mana. Bemalol masalan, uylarga olib kirib o'rnatib, hozir mana sezon boshlandi uji. Oktyabrda sovuq tushishni boshladi xonalar, bemalol isitib, yotoqxona, mehmonxona. Eng qizig'i xohlagan xonalarga ko'chirib olib ketasizlarga mana g'ildiragini shuni ko'tarasizlar, shuni surasizlar, xohlagan xonalarga olib chiqib o'rnatasizlar bemalol. Istadi bemalol maza qilib yashayasiz. Do'stlar, sizlarga mana keyingisi nagrevatorlarga o'tamiz endi. Qaysi birdan boshlaymiz? Oddiy istamoqchilar ko'pinchasidan so'raydi mana, oddiy masalan bo'ladi. Ekonomik nima bo'yama? Ekonomik nima? Tegin bular arzonroq, suv quysa havodan namlanadi. Qurtmaydi, havodan namlab turadi. Qurtmaydi, suv bu bo'shkasi ekan. Bularimiz 4 tali ekan, masa 4 tali. Bunosi bundan kattaroq ekan. Bu ham 4 tali. Tepasidan ham sizga tepasiga yemiroq chaynay-payna qo'yib qo'ysa ham bo'lar ekan sharoitda. Har bitta spiralni o'zi alohida nazorat qilib olasiz. Bitta-bitta har bittasi alohida kanopkasi. Bir yoqqa nechta? Har bittasini xohlaganini yoqaverasiz ekan bemalol. Pastdagisi nima ekan bu? Bu ham servis 4 tali bu ham. Bu ham suvga istadi. Bu ham suvga istadi. Parlavan ham bemalol suv qo'yib qo'yasiz. Ventilyator bor. Ventilyator bor ekan. Bunisi 2 tali, lekin nasiz bor. Spiral. Spiral katta ekan. Ha, katta ekan, effekt zo'r. Bunisi 4 tali. Bitta ekan. 4 tali bu ham. Mana bu tepadagisi ham shunaqa ekan-a. Nariga. 5 tali ma'lumot bergan. Bu garantiyalanadi. Bunisi buni aytinglar, 5 tali deysizmi buni? 5 tali. 5 tali. Ha, tepada 2 tali ekan. Nariga talaydi 2 ta ekan bunda. 5 tali ekan. Buni ham shunaqa ekan-a bu. Uni jonlarimiz qishchi kunida tahoratga suvni kechib payt qo'yib yotsa, ertalabgacha bemalol tahoratini olib, sharoitda ishlasa bo'laveradi. Chaynay-payna suv qo'yib qo'yib isitar ekan bemalol. Servis bilan Ferrari firmalarimizga kafolati bor. Servis ha, mana ham pastdagilar ham servis ekan. Servis Ferrari. Ferrari Turkiya. Ferrari Turkiya ekan. Bu ancha katta gabarit ekan. Bu mana material bo'yicha ham antenna ma'lumot beramiz. Ichki qalin ekan bu. Ichida nerjavika hisoblanadi. Birinchi o'rinda spiral bir xil bo'laveradi. Ichki nerjavikasi buniki yorqinroq turibdi. Yorqinroq turadi. Mollariki esa qiraroq. Buniki yorqinroq. Issiqlik tarqatish nerjavikaga bog'liq. Hozir Ferrari Turkiyaniki. Mana servis qaysi davlatniki bu? Servis O'zbekiston Xitoy Sanmesni. Ha, Sanmesni O'zbekiston bilan Xitoy qo'shma korxona ekan. Bularni kafolati qancha masalan bu Turkiyaniki? Turkiyanikiga 1 yildan servislarga 6 oydan. Buniki 1 yil Turkiyanikisi, Ferrariniki servisniki 6 oyga garantiyasi bor ekan. Stolgaligi alohida o'tamiz hozir. Ha. Bu qancha misol xonani isitib beradi? O'rtacha misol
bemalol bitta 3 ga 7 litrli zal bemalol istadi feriyib. Bu kichkinalargacha mu masalan? Masalan kichik ispaniya xona, oshxona shunaqalar istadi. Alkamizda bitta ispaniyani bemalol istar ekan. Yoz oylarida bo'lsa olsanglar, sizlar uchun yetadi, sizlarga ehtiyojlar qondirar ekan. Endi bu kattaroq zalga, mehmonxona boshqa narsalarga ketaveradi. Endi alohida bitta katta stolkalarga o'tamiz bunga. Bu nomi nima? Bu ham servis. Bu ham servis. Katta zal bemalol istadi. Bularda termostat degan narsa bor. Xonani haroratiga qarab o'chiriladi. Masalan, maksimal shu harorat yetgandan keyin o'zi o'chadi. Sovuqni boshlagan yana ishlayveradi. Bir xil ushlab turar ekan, demak o'zining nimasi bor ekan. To'kirasi o'ti och, oz ekan bunisi. Hozir past o'kkanish. Ligrovka pasayib balandlar, ha, xohlagan. Kengayadi, balandlashtirilgan bo'ladi. Xonani endi baland pastligiga qarab moslayverasizlar ekan. Mana hozir sal ularni yozib tursa ham bo'lar ekan. Bo'yi ham ko'tarilgan. Bo'yi ham ko'tarilgan, mana bo'shab, qatirib. Bu nimasi bu? To'g'risi buni hali. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Servis bu ham. Bunga ham 6 oy garantiya? 1 yil. Bunga 1 yil, ha, bunga 1 yil garantiyasi bor. Ha, bunisi mana quyoshli, ha. Rasvod oz. Effekti ayuba deb o'tgan. Razmeri bir bu kattaroq ekan-a bu? Net rasvodi ham 1 kilovatlik bo'ladi. Ha. Bu mana rasvod. Bu nechigina xona istadi bemalol? 3 ga 5 xona deb istadi. 15 ming kvadratga. Bu ham salkam bitta mehmonxona istar ekan-da, o'rtacha. Bu mana kichkina aytgan ispaniya yotoqxona boshqa bo'lsa istadi bemalol. Bularning garantiyasi qancha? Bularga kafolatimiz 3 oy. 3 oy garantiya. Bu Xitoy O'zbekiston. Xitoy original. Xitoy original bular, Xitoy original. Import. Xo'p, eng zo'r tomoni qulay tomoni bor ekan. Hozir masalan uyda yosh bola boshqa bo'lsa, masalan yosh bola shuning 10 taraversa, tushib ketsa, avtomatik o'char ekan. Yosh bola bo'lsa, shuning 10 tar ketib qoladigan bo'lsa, o'zi avtomatik o'chadi. Ya'ni poloska bo'ldi, polos erib ketdi, yonib ketdi, boshqa narsa bo'lmaydi ekan. Ha, texnikasi tomonidan bezapasni ekan. Xavfsizligi zo'r ekan. Shu tomonlama hammasi bir xil mana. Hammasi shu xususiyatga ega ekan, qobiliyati bor. Shu bitta plus tomonini aytib o'tamiz. Sizlarga eng zo'r tomoni shu. Mana do'stlar, zo'r narsa ekan. Qaylar kichkina mini pechka, pushka deylar ekan. Sizlarga buni ham bir qator obzor qilib beramiz. Endi misol do'konlar ochadiganlar bo'ladi-yu. Ofislar, do'konlar, shular uchun maxsus kichkinagina ixcham va ekonomichniy bo'lar ekan mana. Uni ko'rsanglar qaraylar, bitta misol bir kamonkaga o'xshaydi. Demoqchiman, kichkina joyda egallaydi, mana katta narsa emas. Mana Emerland kompaniyasi orqali mana. Unisi ham mana. Hozir buni sandal degan narsa bo'ladi. Ha, ana. Sandalga texnika bezapasi zo'r bu. Bezapas sandal mana. O'zbekcha aytganda sandal mana. Hozir bunisi qanaqa xususiyatini aytib o'tsangiz, shu turgan joyida bitta aytib o'tingda Emerlanddagini. Bir xil. Aha. Hammasida ventilyator bo'ladi. Bu yerda spiral issiqligini bu yerga hayda beradi. Uzoqroqqa nima qilib beradi? Aytib o'tganimizda kichkina do'konchalar bo'lsa, ofislar bo'lsa, masalan, akalarimiz ofislariga chiroyli turadi, video ham chiroyli. Albatta, ham ixcham, kafolati bor bir yil. Ham ixcham, ham haligi birorta burchak qo'yib qo'ysa o'zi istora ekan bemalol. Hop, mana yana bitta sizlarga variant mana. Bitta spanni istar ekan, yosh oilalar bo'lsa olsanglar bo'laveradi. Yosh bolalar xonasiga ham, to'g'rimi? Siz aytgan. Bolalarga bezapas. Keyin bu anaqa chiqaradi aka bu. Burunni achishtirmaydi, ko'zni achishtirmaydi. O'ziga nimasi shpirali bormi, nimasi bor. Kanistan nimaga o'xshagan? Kanistanga o'xshagan. Radiatorlidir bu. Radiatorli ham. O'zi bezapas. Bezapas. Siz aytganingiz xavfsiz ekan. Odam uchun xavfsiz mana. Mutlaqo xavfsiz. Bolalar uchun ham. Hammasi mana Emerland kompaniyasi ekan. Bu mega. Qaysi birtasini ishlatib ko'ryapmizmi? Qani? Mana shu Emerland bitta o'rtadan ishlataylikchi. Bitta ishlatib ko'raylikchi qani. Qiziqqanlar bo'ladi, qanaqa ishlaydi kim buni? Keyin bunda ham anaqa narsasi bor. Texnika bezapasni 10 talib kelsa 3 xil. Ha, bu ham shunaqa ekan, hozir aytib o'tganimizdek. 10 talib kelsa, yig'ilib tushsa, polos-molosni eritib qo'ydi, yonib ketdi, boshqa narsa bo'ldi degan narsa bo'lmaydi bunda mana. Har tomonlama xavfsiz ekan. Mana hozir ishladi u ham. Mana havo haydashni boshladi. Eng qizi mana 360 gradusga havo haydaydigan-a bu demak. Har tomonlama. Zo'r ekan mana. Bitta nagalar masalan bir tomonga haydasa, bunisi mana har tomonga haydaydi ekan mana. Masalan bitta
xontaxt bo'lsa aytganimizdek sandal bo'ladi. Shuni xontaxtdan o'rtasiga san qo'yib qo'yasizlar pastga. Bemalol har tomonga issiq uradi mana. Ketdi uje mana isityapti mana. Hozir mana videodan issiqligi bilinmaydi, lekin men hozir qo'lim ancha isiyapti mana. Har tomonga uryapti mana. Keyin mana shumi ham yo'q. Yo'q, shumi ovozi yo'q mana. Shumi yo'q. Ovozi yo'q. Ovozi yo'q. Ko'tarsa o'charga mana. Yerdan ko'tarilsa. Demak, pastdagi knopkasi yiqilganda knopka o'chadi. Knopka ezilmaydi, shunday o'char ekan mana. Shundan bezapasnisini ham bilsanglar bo'ladi mana. Har tomonga uryapti issiq hozir. Mana. Dahshat mana sizlar uchun juda ham zo'r bu tavsiya. Buni ham dastavkilari bor. O'zbekiston bo'ylab mana 12 ta viloyat bo'ylab qayerdan turib buyurtma berishlarga qat'i nazar hamma viloyatga dastavki qilib yetkazib beramiz. Umumanda olganida O'zbekistonda dastavka mavjud. Sizlar chet eldan turib to'lov qilsanglar, manzillarga, uylarga dastavka qilib beramiz. Sizlar musofirda bo'lsanglar ham sizlar uylarga yetkazib beramiz, xudo xolasa. Endi bonusni ham bitta ishlatib ko'ramiz. Bu Emerlandni hozir qani akamiz o'zi bitta ishlatib ko'rasa, obunachilarimiz ko'rsinchi bo'lsin ham. Buni yozgi kunida ventilyatorga ham ishlatsa bo'ladi. Vo ana. Letniy zimniy ekanda mana. Ham yozda sizlar uchun ventilyator bo'ladi, ham mana uje mana hozir bunda sovuq havo aytayapti mana. Yozga letniy mana. Konditsioner o'rnida misol uchun bu ham. Qo'shdinglar issiq havo. Keyin buni narsasi bor, termostati bor. Xona harorati issiqligi darajasi yetganda o'zi o'chadi, keyin yana yonadi. Bu ham shunaqa ekanda. O'zi moslashib turar ekan havo. O'zi moslashib turar. Mana uje hozir issiq havo urish boshladi. Aytib o'tgandek, bitta spalni xonani, yotoqxonani istar ekan. Sizlar uchun tashqi dizayni ham chiroyli. Bitta masalan, maishiy texnika olasizlar, ham yozda foydalanasizlar, ham qishda foydalanasizlar. Mana bu yerdan o'lchaysizlar, mana o'zlar ventilyatorga qo'ysanglar havo sovutadi, stadion tomonga olsanglar issiqroq mana. Istar ham. Mana sizlar uchun radiatorning mana ventilyator ishlab turibdi mana. Yozda ventilyator ishlatsizlar, sovuq havo haydaydi, qishda pechkani ishlatsizlar, issiq havo haydaydi. Mana obunachilarimizga interesa tomoni zo'r bo'ldi. Hammasini xudo xolasa dastlab yig'ib beramiz, chet eldan turib buyurtma qilinglar. Biz xudo xolasa xizmatdamiz. Nima bo'lasiz? Kelgan bunga ma'lumotni adeni berib o'tamiz. Xo'p, konditsionerlar keladigan bo'lsa, hozir necha xili bor bu konditsionerda? Bu yerda 10 xili bor. 10 xili bor, ha? Qaysi birdan boshlaymiz endi? Mana shu shivakidan boshlaylikmi? Ha, shivakidan boshladik. Buni informatsiyasi. Kitali inyektor motor necha kvadratga? 60 kvadratga issiq sovutadi. Ha, 60 kvadratga. Ha. Bunisi qanaqa artelmi? Artelga o'tamiz, ha? Artel bez inyektor 12 ta. 12 tali bez inyektor. Bu necha kvadratki bu? Bu 40 kvadrat. 40 kvadratki. Qaysi bor? Primer borgan-a? Primer deb aytsak, bu ham inverter 12 tali. Stan sovutadi. Qishki, yozgi. Bu tepadagi turetski. Beko. Bu necha kvadrat endi? 12 tali bu ham. 40 kvadrat mi yo? 60. 60 katta. Yana 60 kvadrat dedi stadi bemalol. Bu shivakni boshqachasi kerak tepadagi. Shivakni emur. 90 dollarga. Bu 9 tali bez inverter necha kvadratga istadi bu? 30 kvadratga bitta normal holat istab olar ekan. Bu avval mana eng zo'r mana yaqinlashtiramiz bitta avval 9 taligi. Bu necha kvadrat? 45 kvadratga istab sovutadi 9 tali inverter. Bu 12 taligi ham bor. Xo'p, bular hammasi masalan, primerdan boshlaydi. Necha yil garantiya beriladi bunga? Primerga o'ziga 3 yil motoriga 10 yil. 3 yil ichida servis xizmati ham bo'ladi, bo'ladi. Beko Trotskiy esa 12 yil. Bu ham 3 yil. Xo'p, avvalon eng yaxshi. Bu ham 3 yil. 3 yil shivaki, arte, primer hammasi mana 3 yil ekan. Primer degan 10 yil esa motorini. Motoriga 10 yil beriladi garantiya. Mana qishki sezon kelyapti. Mana hozir oktyabr oyi turibdi. Sovuq, ancha sovuq bo'ldi havolarimiz. Endi bu yoqqa isitish tizimi yaxshilashimiz kerak. Sizlarga tavsiya qilamiz. Mana
xohlasa, chiroyli qilib turlari ko'p. Hozir bu yerda masalan asosan men kam deb o'ylashlar mumkin, turlari ko'p do'konimizda. Prosta hozir vitrinaga olib chiqib ilishmayapti hali ber. Endi ilishar ekan, borlarni sizlarga obzor qilib berdik qo'ldan kelgancha. Narx-navolar boshqalarga bo'ladigan bo'lsa, nomerlar qoldiramiz, bizga o'zimizga aloqaga chiqasizlar. Dastlabki xizmatlari bor, vodiy bo'ylab shaxsan adashmasam o'zimiz olib beramiz ekan. Akalarimizni nomidan o'sha akamizni o'zini nomerini qoldiramiz, vodiy bo'ylab yetkazib beradi. O'zbekiston bo'ylab boshqa viloyatlarga bo'ladigan bo'lsa, dastlabki xizmatini yo'lga qo'yilgan dastlabki qilib yetkazib beriladi. Ko'ngilda to'q bo'lsin.